Do'stlar, qarindoshlar yoki hamkasblar orasida o'zingni begonadek his qilasan. Ular uchun kulgili bo'lgan narsa seni hatto tabassum qilishga ham undamaydi. Nimasiga kulishadi buni? Nimasi qiziq? Qanaqasiga? Shunda o'ylab qolasan. Men ahmoqmanmi yoki bitta men aqlli, qolgan hamma ahmoq? Bilmadim. Bu dunyoni tushunish juda qiyin. Gapni cho'zib o'tirmasdan сразу bitta videodan boshlamoqchiman. Сегодня умер Дима Билан. Билан опроверг слухи о своей смерти. Родители погибшего сына вскрыли могилу и испугались. Я живой, дебилы! Снимок Димы Билана вызвал бурную реакцию у фанатов. Дима Билан, похороны, умер или нет? Состояние здоровья Дима сегодня Билан, свежие умер новости. Правда и ложь, похороны. Дима Билан Шрёдингера. Скоро в кино. Нема, сіз чумадызмы? Men birinchi marta ko'rganimda mazza qilib kulgan edim. Siz bo'lsa umuman tushunmadingiz. O'zi shunaqa yumor g'alati narsa, hammaga har xil ta'sir qiladi. Mayli, hozirgi videodagi hazillik qisqa qilib tushuntirishga harakat qilaman. Xullas, Erwin Schrödinger degan olim bo'lgan. Uni ajoyib tajribasi bor edi. Unga ko'ra bir mushukni qutini ichiga soladi, eksperiment yakuniga ko'ra u mushuk yo o'lgan yo tirik holatda bo'ladi. Ehtimol 50-50. Ochib ko'rmaguningizcha bilmaysiz. Men hozir bu eksperimentni maksimal qisqa darajada tushuntirib berdim, chunki sizlarning vaqtingiz men uchun ham qadrli. Xo'p, shundoq qutinimni ochib ko'rsa, biladi-yu, ichidagi mushuk tirikmi yoki o'likmi? Nimaga ochib ko'rishmagan? Eng qiziq tomoni ham shunda, chunki bu eksperiment xayoliy tajriba edi, ya'ni shunchaki tasavvurda qilingan va hech kim hech qachon bilmaydi u tirik qoladimi yoki o'lik qoladimi. Aynan shuni hisobiga ham bu tajriba memlaga va hazillarga sabab bo'lgan, chunki siz bilmaysiz u tirikmi yoki o'likmi, o'shaning uchun bir vaqtda o'zida ham tirik ham o'lik bo'lgan narsalarga Schrödingerniki deb ta'rif berishadi. Lekin shuncha tushuntirgandan keyin ham baribir kulgili bo'lmadi. Bilasizmi nimaga? Chunki siz kulishingiz uchun bir qancha omillar baravar ishlash kerak. Kim tomonidan qachon aytildi, qanaqa ko'rinishda aytildi, hattoki pauza, intonatsiyalari va albatta u tushunarlimi yoki tushunarsizmi, masalan, Schrödingerga o'xshagan hazil tushunarsiz bo'lsa, u kulgili bo'lmaydi. Shunday ekan, bugun siz yumorning jamiyatga ta'siri, qayerda, qachon ishlatilishi hamda nima uchun har xil hududlarda turlicha ko'rinishda bo'lishini bilib olasiz. Tak, asosiy mavzuga o'tishdan oldin bitta savol bermoqchiman. Nima deb o'ylaysiz? Yumor jamiyatni ongiga ta'sir qiladimi yoki aksincha jamiyat yumor ko'rinishini shakllantiradimi? Yaxshilab o'ylab ko'ring. Video davomida biz bu savolga oydinlik kiritamiz. Bor, keyingisi. Okay. Yaxshilab e'tibor bergan bo'lsangiz, kulgili so'zi o'zi yo'q. Oddiy bitta so'z u ham kulgili bo'lishi mumkin yoki aksincha, hech qanaqa formula, hech qanaqa taktika bu dunyoda ishlab chiqilmagan. Umuman hech kim sizga aytolmaydi, mana mana shunaqa qilsang kulgili bo'ladi deb. Xo'p, nimaga unda ba'zi hazillarga mazaq kulamiz-u, ba'zilardan ozgina ensamiz qotadi. Chunki yumor ham aslida bitta matematika. Hammasini to'g'ri joy-joyiga qo'yganingizdan keyin u ishlashni boshlaydi. Undan tashqari hissiyot bo'lishi kerak, qalbdan chiqish kerak. Xullas, ko'plab narsalar ta'sir qiladi. Masalan, bormi, kuyasan degan gapni o'zi umuman kulgili emas. Lekin uni to'g'ri joyiga qo'yolsangiz, ota-onaning vaqti yo'q, hammasi ish bilan ovora, hali bolachalar bir-birini sudrab katta qiladi. Hali yangi tug'ilgani o'tiribdi obtog'daydi, qo'lda qovun pochog'i. Onaning vaqti yo'q. Hali zo'rg'a yuradigan bolachi qizib turgan pechkaga qarab boryapti. Pechkani ushlamadi. Bu ko'rib turibdi o'shani, jon achishmaydi. Borma kuyasan. Hay kuyasan. Hojiboy Tojiboyev bir nechta auditoriyani birlashtira olgan odam. Ya'ni, xos tushuntiraman, agarda siz chuqur o'ylashni istamaydigan va shunchaki yengil kulgi uchun konsertga tushadigan odam bo'lsangiz, qanaqadir o'zingiz uchun qiziqchilarni ajratib olasiz. Aksincha, siz yuqori intellektual salohiyatga ega va ozgina o'ylab, sal qiyinroq, murakkabroq tuzilgan hazillarni tushunishga ham layoqatingiz bo'ladigan bo'lsa, u boshqa yumorist, boshqa auditoriya. Lekin Hojiboy Tojiboyev mana shu auditoriyalarni birlashtira olgan odam. Otaxon miriqib mazal gapirdi. Mana shu maktabga kelganimga 50 yil bo'ldi. 50 yildan beri bir joyda ishlayapman deydi. Endi o'ylab ko'raylik. Nima uchun o'sha otaxon, o'sha o'qituvchi bir joyda 50 yil ishladi? Chunki o'sha o'qituvchining o'rni hech kim kerak emas.
bu shunchaki kulgili hazillar to'plami emas, bu to'laqonli qanaqadir asar va u asar ustida uzoq ishlangani bilinib turadi. Shuning uchun ham hozir agar kimdir qaysidir san'atkorni Hojiboy Tojiboyev bilan solishtiradigan bo'lsa, bu birinchi navbatda Hojiboy Tojiboyev uchun ozgina haqoratli tuyuladi, chunki men hali ko'rmadim bunchalik ko'p qavatli hazil yoza oladigan odamlarni. Bu juda ham murakkab jarayon. Bu shunchaki 2 soat hazillarni yig'ib, bo'ldi, hamma kuldiku, men ham zo'rman degani emas. Hazillarni yaxshi yoki yomonga, balki sifatli hamda sifatsizga ajrata olamizmi? Albatta, bu juda ham qiyin savol. Chunki insonning yashayotgan joyi, davri va hozirgi kayfiyatiga qarab hammasi o'zgaradi. Ba'zida saviyali va sifatli yumor haqida gapiramiz-u, lekin baribir trash ko'rgimiz keladi. Masalan, Rossiyadagi Что было дальше loyihasini ko'pchilik qoralaydi. Haqiqiy trash, insonlarni qoralash, uyatsiz, bachkini va umuman odamgarchilikka to'g'ri kelmaydigan loyiha. Ammo baribir ko'plab odamlar uni mazza qilib tomosha qilishadi. Xususan men ham. Nima? Shuncha odam ahmoqmi? Yo'q, aslida u yaxshi davolash effektiga ega. Ya'ni siz hayotingiz davomida chiqara olmaydigan agressiyani shu loyihani ko'rish orqali yengillik bilan chiqarib yuborasiz. Qisqa qilib aytganda, terapiya. Terapiya. Для того и есть терапия, конечно. Asabbuzarlik, so'kish, baqir-chaqir, kulgu, noodatiy voqealar va albatta biz sevgan kinoya, piching, kesatish, haqorat. Bu ko'rsatuvda yumorning deyarli hamma turlari bor. Kimdir ustidan kulib uni kamsitayotganini ko'rish ham sizga terapevtik effekt beradi. Ya'ni xuddi o'zingiz shu odam ustidan kulib uni yerga urganday bo'lasiz va ancha yengil tortasiz. Бля, пожалуйста, только не умри, Сергей. Только не здесь. Har qanaqa yumor asosan 2 turga bo'linadi: vizual va matnli. Vizual yumorni nomidan ham bilsak bo'ladi, ya'ni uni ko'rish kerak. Masalan, Chaplin filmlari, masxarabozlar, TikTokdagi kulgili videolar, mushukchalar va hokazo. Masalan, uni ko'rmasangiz hech qanaqa effekt bermaydi. Matnli yumor esa aksincha, ko'rmasangiz ham kulgili bo'lishi mumkin. Latifa yoki stand-up, hozirgi paytdagi Vine janri bu ikkala ko'rinishni ham o'z ichiga olgan. Ya'ni siz uni ham ko'rishingiz, ham eshitishingiz kerak. O'g'ilcham, uylanish kerak dedim-a. Chaqlab yotasizmi? Dada! Endi shu ikkita ko'rinishning ijoddagi yo'nalishlari. Latifa deyarli butun dunyoda bor xalq folklorining bir qismi. Matnli yumor bo'lib, u asosan kutilmagan burilish asosiga quriladi. Masalan, prezident Ronald Reagan ijrosidagi Latifa. The story was an American and SSRlik va amerikalik fuqaro suhbatlashyapti. Amerikalik. Bilasanmi, men hozir Oq uyga borib, ichkariga kirib, prezidentni stoliga urib, janob prezident, men sizning siyosatingizdan mamnun emasman deya olaman. Rus esa unga javoban, men ham shunday qila olaman. Rostdanmi? Albatta, men Kremlga borib, bosh sekretar xonasiga kiraman va stolga zarb bilan urib, janob sekretar, men prezident Reaganning siyosatidan umuman mamnun emasman deyman. Bu latifa janrining asl ko'rinishi, ya'ni hamma biladigan mavzu va oxirida kutilmagan final, ammo u kutilmagan bo'lib ham qanaqadir absurd darajasida emas. Masalan, oxirida kelib, stolga bit turib, osmonga uchib ketaman yoki raketa uchirib olaman yoki bir urib dinozavrga aylanib qolaman deganida unchalik kulgili bo'lmagan bo'lardi. Ikkinchidan, bu juda ham tushunarli latifa, ya'ni sovet davridagi senzura, cheklov va paxtabozlik haqida hammaga tushuntirib o'tirish shart emas. Va eng qiziqarli tomoni, bu latifa kim tomonidan ijro qilingani, ya'ni demokratik AQSh prezidenti, Amerika Qo'shma Shtatlari tarixidagi eng sevimli prezidentlardan bittasi Ronald Reagan. Agar xuddi shu latifani Osama Bin Laden aytganida, unchalik kulgili bo'lmagan bo'lardi. Uzr. O'zimizni o'zbekcha chapani latifadan bir shingil. Ustingdagi zo'r ekan-a? Rahmat. Qatta olding? Qizim berdi. A ustingdagini qatta olding? Ammo lekin biroq satira janri ham bor. U komediyadagi juda ham qiyin va mavhum janrlardan bittasi. Agar Google'ga kirib satira deb yozsangiz, u yerda taxminan mana bunday matn chiqadi. Juda ham qiziqarli, to'g'rimi? Unda asosan mashhur insonlar yoki holatlarni kulgiga olib, chaqvoladigan hazillar, kesatiq,
kinoya yoki parodiya orqali ko'rsatib berish. Qisqa qilib aytganda, xalq dardini kulgiga aylantirish. Aynan shuning uchun ham satira janri SSRda juda ham mashhur bo'lgan. Asosiy mavzu esa albatta siyosat edi, lekin qog'ozga o'rab hazil qilishgan. Professional yumorning kelib chiqishi haqida gaplashadigan bo'lsak, bu birinchi navbatda satiraga borib taqaladi, ya'ni qadim zamonlarda qirollar mamlakatdagi turli muammolardan xabardor bo'lishi uchun ulardan atrofdagi masxaravozlar bu mavzularni ko'tarib hazil qilishgan va bu masxaravozlarga tegishga hech kimning haqqi bo'lmagan, hattoki davlatdagi eng og'ir vaziyatlarda ham, har qanaqa repressiya bo'lgan taqdirda ham, har qanaqa ichki nizolar bo'lgan taqdirda ham masxaravozlar o'zining daxlsizligini saqlab qola olgan, chunki ular to'g'ridan-to'g'ri faqat shoh, qirol yoki kim bo'lishidan qat'iy nazar eng tepadagi odamga bo'ysunishgan. Bu esa o'sha eng tepadagi odamga mamlakatdagi va ayniqsa saroy ichidagi barcha bo'layotgan vaziyatlardan xabardor bo'lib turish imkoniyatini yaratgan. Shuning uchun yumor, ayniqsa satira paydo bo'lgan kunidan boshlab o'z atrofida ham yoqtirgan odamlarini ham katta miqdorda dushmanlarini yig'a olgan. Navbatdagi janr esa oddiy e'lon qilgim kelmadi. Bu qiz bola, bu o'g'il bola, bu esa giper bola. Giper bolaman. Nima degani? U bu meni eng sevimli janrlarimdan bittasi. Qisqa qilib aytganda, bo'rttirish. Masalan, Rick va Morty serialining deyarli har bitta qismida giper bola bor. Masalan, personaj Jerry shu darajada omadsizki, hatto shamol ham unga bu haqida aytadi. What? Hello? Yoki yana bir vaziyat. Rick va Morty tezroq qochib ketishi kerak. Shunda Rick, Morty, yaxshilab harakat qilsang, avtomobilga aylana olasan. Men seni ichingga shunaqa chip o'rnatganman, deydi. Lekin uni kutib o'tirmasdan taksiga chiqib ketadi. Tomoshabin bu holatda unutadi, ammo seriyani oxirida titrdan keyingi sahna bu ham yana bitta yaqqol misol. Ya'ni bir tomondan hammani esdan chiqib ketgan, kutilmaganda sodir bo'ldi bu voqea, ammo shu bilan birga uni hamma bilardi. Lekin yana o'sha gap, agar siz serialning umumiy atmosferasiga kirmagan bo'lsangiz, unda sizni kuldirish qiyin. Siz uni boshdan ko'rib, hamma qahramonlarni yaxshi tanib olgan bo'lsangizgina yumor yaxshi tushunasiz. Mana sekin-sekin videoning maqsadi ochilyapti. Ya'ni saviyali yumor bu ozgina fikr qilib, ozgina nimandir tushunib qilinadigan yumor. Saviyasiz yumor. U qo'pol qilib aytganda tualetni yumor. Chunki, hammamiz biladigan qaysidir mavzuni gapirib kuldirish juda ham oson. Tak, nechinchi kupe edi? Oh, 69-chi kupe. What? Biz hozir umumiy ko'rinishlari haqida gaplashdik, ammo grotesk, parodiya yoki kalambur degan janrlar ham bor. Masalan, kalamburda asosan so'z o'yini, bir-biriga to'g'ri kelmaydigan, lekin juda ham o'xshash bo'lgan so'zlarni ishlatilishi. Jahongir puzzle jonib, o'sha hammaga mashhur xolis qani? Xol? Endi shuncha boladanki xolim qolmadi. Bu janr odatda juda ham kam ishlatiladi, chunki unga mos vaziyat, holat, gap bo'lishi kerak. Bitta tildagi kalamburni ikkinchi tilga o'girish deyarli ilojsiz narsa, chunki bu aynan o'sha tilli ajoyibotligi xususiyatini ustiga quriladi. Masalan, why do astronauts use Linux? Because they can't open windows in the space. Ингилис тілі үчін ұзыр. В Венгрии запретили смену пола. Люди, которые хотели сделать ремонт. Ну, пол. Типа, у хам пол, хам джинс. Кринч. Taqlid. Bu janr haqida uzoq tushuntirishim shart emas. Baribir hammamiz yaxshi bilamiz. Aslida kimgadir o'xshab sahnaga yoki kadrga chiqish va o'sha odamning ustidan kulish. Lekin bu janrda bitta o'ziga xosligi bor. Ya'ni yana ham kulgili va tushunarli bo'lish uchun mahalliy mashhur insonni parodiya qilish kerak. O'shaning uchun ham agar Shohrux Xonga yoki Erkin Komilovga kimdir taqlid qilsa, uni chet ellilar tushunmaydi. Ana endi bugungi mavzuyimizning eng qiziq joyiga ham keldik. Grotesk. Ba'zilar bu so'zni umrida birinchi marta eshitayotgan bo'lishi mumkin, yoki oldin eshitgan, lekin tushunmagan bo'lsa kerak. Ammo aslo xavotir olmang. Uni siz deyarli har qadamda ko'rasiz, ayniqsa O'zbekiston sharoitida. Nima
Nimaga aynan grotesk bugungi videoyimizni asosiy va qiziqarli mavzusi? Sababi juda oddiy. Chunki u o'zbek yumorining flagman janrlaridan biri hisoblanadi. Agar sizga eng zo'r o'zbek stand-aperlarni sanab bering desam, siz uzog'i 3-4 tasini aytishingiz mumkin. Chunki ular ko'p emas. Ba'zi birlar esa hatto nima u stand-up deb so'rashlari ham aniq. Lekin sizga basharasini qish etirib odamlarni kuldiradigan yumoristlarni ayting desam, bu safar ham uzog'i 3-4 tasini ayta olasiz. Chunki ularni ko'pligidan hatto adashib ketishingiz ham mumkin. Son boru sifat yo'q. Buzilgan itarmasa sifat bo'lmaydi. Qisqa qilib aytganda grotesk bu burtirilgan emotsiyalar, qishigan basharalar va juda ham oshirib yuborilgan yumor. Tak stop. Biz hozirgina bu narsa haqida gaplashgan edik-ku. Giperbola. O yo'q, aslida bu ikkita janrda bir-biridan farqi bor. Chunki masalan, giperbolada asosan yumor saviyasi birinchi o'rinda bo'ladi. Hech qanaqa emotsiyalarga berilmasdan saviyali narsani bo'rttirib ko'rsatasiz. A groteskda bo'lsa, aksincha, saviya ikkinchi planga chiqadi. Siz maksimal darajada hamma tushunadigan, hamma uchun ma'lum bo'lgan narsani bo'rttirilgan emotsiyalar orqali ko'rsatasiz. Masalan, dunyoga mashhur Viner Adamning videolari giperbola. U yerda oddiy holatni hech qanaqa ortiqcha emotsiyalarga berilmasdan bo'rttirib ko'rsatish. Qisqaroq qilib tushuntirganda, "Что если", ya'ni tasavvur qilib ko'ring degan mazmundagi videolar. Bizdagi har ikkinchi Viner yoki yumoristik loyiha esa grotesk, ya'ni asosan yuz mimikasi, ovozli va oshirib yuborilgan holatlar. Mana bu rasmga yaxshilab e'tibor bering. Juda ham tanish, to'g'rimi? Deyarli har bitta xonadon yoki binoda ko'ramiz. Badiiy san'atdagi aynan shu yo'nalish esa grotesk deyiladi. Ha, hammasini siz to'g'ri tushundingiz. Menimcha, videoni boshda bergan savolimizga javob topdik. Bizda uy qurilsa asosan maksimal darajada naqshinkor, tilla rangdagi ornamentli, juda ham qimmat ko'rinadigan buyumlar. Ovqatlarimiz juda ham sho'r, juda ham yog'li yoki juda ham shirin va kiyinish uslubimiz ham shunga yarasha. Qanchalik rang-barang bo'lsa, shunchalik yaxshi. O'z Instagram sahifamda shu haqida video joylagan edim va u juda ham ko'plab muhokamalarga sabab bo'lgan. Ya'ni, bachkina so'zini to'g'ridan-to'g'ri chet tiliga deyarli tarjima qilib bo'lmaydi. Ha, o'xshash so'zlar bor. Childish, ridiculous, immature, nelepiy, nesurazniy, neseryozniy, prichudniy yoki shunga o'xshash so'zlar. Ammo u baribir o'zimizni jonajon o'zbek tilidagi bachkana degan ma'noni chiqarib bermaydi. Nimaga? Sababi juda ham oddiy. Balki aynan o'zbek xalqida aynan mana shu so'zga talab borligi uchundir va chet tillarda bu so'zga talab bo'lmagan. Va masalan, cringe degan so'z ham o'zi aslida yaqinda dunyoga keldi. Britancha yumor haqida ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak. Maksimal darajadagi kesatiq, kinoya va intellektual yumorni minimal darajadagi emotsiyalar bilan ko'rsatishadi. Ya'ni chapani tilda aytadigan bo'lsa, jiddiy bashara bilan yaxshi hazil qilishadi. The last 20 feet of the corridor I have it is soundproof. The blood pours down these chutes. Angles flesh slurps into these large Excuse me. Did you say knives? Rotating knives, yes. Are you proposing to slaughter our tenants? Does that not fit in with your plans? O'zi Britaniyaliklar butun dunyoga kulgi bo'lgan. Ya'ni sizlar Hindistonni bosib olgan sizlar, u yerda juda ham yorqin ta'mli ziravorlar bor, oziq-ovqatlar bor. Uzunma dunyoni har xil chekkalaridan narsalar olib kelib, o'z oshxonalaringizni, o'z taomlaringizni mazali qilsanglar bo'ladi-yu, lekin umuman bemaza narsa bilan ovqatlanasizlar deyishgan. Shunda Britaniyaliklar ularga javoban bemaza emas, kamtarona deb javob qaytarishgan. Ya'ni minimalizm. U yerdagi ovqatlar, uylarning qurilishi, remont, kiyinish uslubi va zumman hayot tarzi juda ham minimalistik. Endi Osiyo davlatlariga e'tibor bersak, juda achchiq, juda sho'r, juda shirin taomli, ipak va shoydan tikilgan rang-barang kiyimli va albatta shunga yarasha bachkana yumor. Hindistonda ham xuddi shu ahvol. Bu
bundan kelib chiqadiki, butun hayot tarzi, masalan, bachkanali, rang-barangli, juda ham bo'rttirish atrofida qurilgan xalq minimalistik, kamtarona yoki intellektual yumurni qabul qila olmaydi. Yoki aksincha, butun hayoti sodda, kamtarona yashash bilan o'tgan xalqqa bachkana yumur uncha yoqmasligi mumkin. Da, shu joyda albatta siz aytasiz. Mana Britaniyada Mr. Bean bor-ku, bir bachkana to'g'ri kelmaydigan va siz 100% haqsiz. Ammo birinchidan, britanlarning o'zi uni boshida qabul qilishmagan. Ikkinchidan, hamma joyda istisno, ya'ni ruschalab aytganda isključение bo'lishi mumkin. Bizdan ham yaxshi futbolistlar chiqadi, mana Shomurodov, ba'zida yaxshi boksyorlar, kashfiyotchilar, artistlar chiqishi mumkin, lekin bu baribir istisno tariqasidir. Mr. Bean chetdan bachkana yoki grotesk ko'ringani bilan baribir unda intellektual yumor elementlari bor. U aynan grotesk, giperbola va haqiqiy britancha yumorning o'rtasi. Yana ham tushunarliroq tilda aytadigan bo'lsa, xuddi shunaqa loyihani Hindistonlik yoki Xitoyliklar ishlashganida umuman boshqacha ko'ringan bo'lardi. Ya'ni janob Binni o'zi grotesk ko'ringani bilan uni atrofidagi insonlar va holatlar haqiqiy britancha, og'ir, bosiq va kamtarona. Bu gapim bilan faqat shu narsa xalq yumuriga ta'sir qiladi deish niyatim yo'q. Aslida ko'plab boshqa faktorlar ham bor. Masalan, katta olimlar kuchli tadqiqotlar o'tkazishgan va shuni aniqlashganki, xalqqa yashash darajasi qanchalik rasvo bo'lsa, qanchalik kambag'alona qiynalib yashasa, u yoqdagi yumor ham tabiiyki shunchalik bachkana bo'ladi. Yana ham soddaroq yoki qo'polroq qilib aytadigan bo'lsak, ba'zi kambag'al xalqlarning yumori juda ham oddiy, tushunarli bo'ladi, uni boy xalqlar tushunadi, lekin kulmaydi. O'sha xalq maza qilib bir-birini tizzasiga urib, og'zini mashinchi qilib ochib kuladi. Tanish holat. Dunyoning eng mashhur va markaziy davlati Amerikada vaziyat o'zgacha. Birinchi o'rinda u yerda millat degan tushunchani o'zi boshqacha targ'ib qilinadi. Ya'ni katta davlat har xil millatlar, irqlar, elatlar ahlida yashashadi va shuning uchun ham ularda bir aniq bir kiyinish uslubi, yashash tarzi, ovqatlanish yoki shunga o'xshash narsalar yo'q. Hamma o'zi xohlaganicha har xil yashaydi. Shuning uchun ham u yerda yumorni har xil turlarini uchratishimiz mumkin. Xohlasang matnli, xohlasang vizual, stand-up, vine, prank, sketch, million xil turi bor. Ya'ni butun xalq har sohadan bir shingil va shunga yarasha yumor ham har xil. Amerikancha yumor degan tushuncha ham yo'q joydan paydo bo'lmagan. Nimaga ularning yumorlari bunchalik mashhur? Chunki birinchidan u yerda absolyut erkinlik bor. Ya'ni hech qanaqa tanqid yo'q. Xohlagan janringda, xohlagan yo'nalishingda, xohlagan gaplarni gapirib chiqa olasan, xohlagan odamingni ustidan kula olasan va hech kim seni qamab qo'ymaydi. Tosh bo'ron qormaydi masalan. Siz shunchaki tasavvur qilib ko'ring. Amerika juda ham dindor davlat, haqiqatan ham. Faqat ular xristian, ular ham xudoga ishonadi, ammo ko'p seriallarda, filmlarda hattoki diniy xazina ham bo'ladi. Lekin nimaga ularni tosh bo'ron qilishmaydi? Chunki erkinlik bor. Yoqmayaptimi? Ko'rma. Bo'ldi. Ikkinchidan esa albatta sog'lom raqobat. O'zingiz tasavvur qilib ko'ring. Amerikada qanchadan qancha telekanallar, seriallar, yumoristik loyiha, ko'rsatuv, stand-upper, yumorist umuman tiqilib yotibdi va hammasi o'zini auditoriyasini oladi va auditoriya ham o'ziga kerakli yumorist, serial yoki ko'rsatuvni tomosha qiladi. Ya'ni qarang, shunaqa katta tanlov ikkili tomonga ham yaxshi ishlaydi. Birinchidan, ijodkorlarda raqobat bo'ladi, men undan ham zo'rroq qilishim kerak deb. Tomoshabinda esa tanlov bo'ladi. Unga faqat bitta yo'nalishdagi yumor berilmaydi. Xohlasang qora yumor ko'r, xohlasang mana oddiy bolajonlarga mos stand-up ko'r, serial, multfilm, kino xohlaganingni tanla. Shuning uchun ham go'zal diyorda hozirgi dunyoga mashhur ikkita yo'nalish paydo bo'lgan. Birinchisi sitcom, ikkinchisi esa stand-up. Stand-up bu aslida chiqib latif etish emas, u kuzatuv, hayotimizda sodir bo'layotgan har xil voqealarni oddiyroq tilga o'girib xalqqa yetkazish. Stand-up janri paydo bo'lish tarixi haqida gaplashadigan bo'lsak, buning tarixi ham haqiqiy satira va o'sha masxaravozlar paydo bo'lish tarixiga biroz o'xshash. Gap shundaki, endi bu yoqda shohlar emas, qirollar emas, shunchaki o'sha davrning eng puldor va hozirgi til bilan aytganda ko'cha odamlari, mafiozilar yig'ilganda ularning ko'nglini olish uchun sahnada chiqishlar qilgan komiklar va ular har qanaqa gapni gapirishi mumkin bemalol, lekin oxirida gapiga turib berish kerak bo'lgan joylari ham bo'ladi, chunki har doim ham uni himoya qiladigan odam yonida bo'lmaydi. Shuning uchun ular eng qo'rqmas odamlar bo'lgan. Bu tomondan olib qaraganda stand-up degani stand-up guy, ya'ni o'zi uchun turib bera oladigan odam ma'nosida ishlatilgan va shundan janr
nomi ham kelib chiqqan. Hozirgi kungacha ham stand-up, eng asosiy stand-up yoki stand-up emasligini ajratadigan jihati bu yumoristning nuqtai nazari, ya'ni uning dunyoqarashi. Har bitta elementar yoki juda ham katta global muammo haqida hazil qilar ekan, stand-uper o'zini nuqtai nazari orqali bunga qaragani uchun ularning materiallari ikkita bir xil stand-up, bir xil mavzuda hazil qilganda ham farq qiladi va aynan o'sha nuqtai nazar, dunyoqarash uni haqiqiy artistga aylantiradi. Bu birinchi navbatda stand-up komikning o'zini intellekti, dunyoqarashi va uning uslubi. Qolgan hazillar hammada bor. Nimaga stand-up menga yoqadi va nimaga o'zimman u janr saviyali yumor hisoblanadi? Sababi aynan bu hayotiy, ya'ni har bitta hazilda maqsad bor, ma'no bor va ozgina bo'lsa ham intellekt bor. Albatta hammasida emas, nu asosan ma'nosi shunaqa. Misol uchun, hozir Instagramga qizlar qo'yadigan rasmlarni ko'rish uchun men bir paytlar kompyuterni shashkada yutishimga to'g'ri kelardi. Bu toza stand-up. Bu yerda hech qanaqa latifa, grotesk, ortiqcha tomosha, qanaqadir keraksiz kuldirish uchun qilingan harakatlar va hattoki punchline ham yo'q. Nima? Birinchidan, nima u punchline? Sen jinni bo'lib qo'yamisan? Ikkinchidan, u bor-ku, deyishingiz mumkin. Yumorda setup va punchline degan tushuncha bor. Setup bu holatga olib kirish, punchline esa uni buzish. O'g'lim rus bog'chasiga boradi, ruschani o'rgansin deb rus bog'chasiga berganmiz, hamma shunaqa qiladi-yu. Uyda hech kim ruschani bilmaydi, umidimiz sandan bolam. Bor o'rganib kel, kinolardan tarjima qilib berasan. 3 oydan beri boryapti, lekin hali ruschani o'rgangani yo'q. Nimagadir qashqadaryocha gapiryapti. Oldin bunaqa qilmaychiydi. Juda qisqa va londa. Ya'ni boshida qaysidir qiziqarli gap bilan tomoshabinni qiziqtirib holatga olib kirasiz va oxirida u holatni buzasiz. Klassika. Ammo videoni boshida aytganimdek, bu holat biz uchun juda ham begina bo'lish kerak emas. Qanchalik yaqin va tanish bo'lsa, shunchalik kulgili bo'ladi. Menimcha, balki aynan shuning uchun ham ko'pchilikning hazillari yemasa kerak. Ya'ni o'sha absurd bilan hayotiylik o'rtasidagi oltin me'yorni ko'pchilik ola olmaydi. Ya'ni ko'pchilikning hazillari yo' juda ham absurd bo'lib ketadi, yoki juda ham oddiy va zerikarli bo'lib qoladi va o'sha o'rta oltin me'yor olish uchun ham intellekt bo'lishi kerak. Men intellekt bilan erishganman maqsadimga. Suv qotib ketdim. Ustimga kiyib oling. Menimcha ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak, yaxshi va sifatli yumor asosan yuqori intellekt egalarida bo'ladi. Ya'ni kimdir zo'r hazil qotdimi, demak uni intellekti joyida. Chunki hayotimizda sodir bo'layotgan biz uchun tanish va kulgili voqealarni to'g'ri qabul qilib, analiz qilib, to'g'ri yetkazib berish uchun ham kalla kerak. Ya'ni agarda intellekt qanaqadir mexanizm deb olib qaraladigan bo'lsa, siz hazil qila olish qobiliyatingiz mana shu intellektga bevosita bog'liq. Ya'ni bu xuddi fizikada masala berilgandek, berilganlar bor, formula bor va natija. Mana shu formulani qanchalik ishlatilishi bu intellektga bevosita bog'liq. Hozir meni kuzatib borayotgan yosh tomoshabinlarimda o'rinli savol tug'ildi. Yumor intellektdan dalolat bersa, nimaga unda bizani sinfdagi a'lochi Abduqahhor umuman yaxshi hazil qilmaydi? Va bu to'g'ri savol. Birinchidan, a'lochilarni hazil qilishga vaqti bo'lmasligi mumkin. Ular o'qish kerak. Ikkinchidan, ular qilayotgan hazilni hamma ham tushunavermaydi, chunki maktabda asosan tualetni yumor bo'ladi. Bachkana yumor, qanaqadir uyatsiz yoki yana nimadir narsalar. Uchinchidan esa, yumor asosan ijtimoiy narsa. Ya'ni siz qanaqadir yaxshi hazil qilishingiz uchun kimdirni yaxshi tanishingiz kerak, bilishingiz kerak, ko'p narsadan xabardor bo'lishingiz kerak. A'lochilar bo'lsa, asosan kitobdagi bilimni yaxshi bilishadi. Asosan aniq fanlarni yoki qanaqadir aniq faktlarni bilishadi. Ijtimoiy tomonlami? Ular ozgina o'ziga bekilib qolgan bo'lishi mumkin. Masalan, ko'plab a'lochilarga ota-onasi uyda o'tir, dars qil, ko'chaga chiqma deb tarbiya berishadi, yoki ular gapirishga qo'rqadi, hazil qilishga qo'rqadi. U miyasida zo'r hazil qila oladi, lekin unda bunaqa sharoit bo'lmasligi mumkin. Chunki intellektdan tashqari bunda sizni eruditsiyangiz ham juda ham muhim. Ya'ni qanchalik ko'p narsa bilasiz, qanchalik ko'p narsadan xabardorsiz, qanchalik hozirgi kun bilan siz hamnafassiz, qanchalik tarixni yaxshi bilasiz va fantaziyangiz qanaqa. Undan tashqari, menga yoqadigan narsa 5ga o'qiydi degani bu o'sha odamni aqlli yoki intellekti zo'r degani emas. U shunchaki
5-ga o'qiydi. Aynan o'sha fanlarni yaxshi bajaradi, konspektni yaxshi yozadi. Rossiyalik mashhur bitta blogerning gapi bor. IQ testni to'g'ri yechdingiz degani, bu siz aqlli odamsiz, intellektingiz zo'r degani emas. Bu siz aynan o'sha IQ testni yechishni bilasiz degani. Bo'ldi. Ya'ni 5-ga o'qiydi degani har doim ham u aqlli odam degani emas. Masalan, men o'zim 2 ta maktabda o'qiganman va ikkalasida ham a'lochilar juda ham zerikarli, yoqimsiz va jirkanch odamlar edi. Uzr, men birovni haqorat qilish niyatim yo'q. Lekin mana a'lochi deyishardi-da, qani o'sha a'lochilar, qani mana men 50 mingta prosmotr yig'ib video qo'yman, men zo'r bo'lib ketdim. Qani o'sha a'lochi? Albatta hazil, ular ham aslida xalqimizga foydasi tegadigan ish bilan shug'ullanishyapti. Taksistlar ham kerak-ku, to'g'rimi? Ya'ni shunchaki yuqori intellektli odam har doim ham yaxshi hazil qila oladi degani emas va xuddi shunaqa eruditsiyasi yuqori bo'lgan odam agar intellekt past bo'ladigan bo'lsa, qanaqadir hazillar doimiy ravishda qilishi mumkin, lekin qanaqadir sal chuqurroq hazillar qilish qobiliyati unda bo'lmaydi, chunki bu ikkalasi juda ham chambarchas bog'liq narsa, xomashyo va formula, instrument. Deyarli har bitta sinfda, guruhda yoki krugda shunaqa holatga duch kelishimiz mumkin. Bitta bola yaxshi o'qiydi, bilimi bor, lekin hazilni javniqa o'xshata olmaydi, a boshqa bitta bola unchalik bilimli bo'lmasligi mumkin, lekin kuldirishi, hazil qilishi chachib qo'yadi. Nimaga? Chunki gap miyingizdagi bilimda emas. Gap siz o'sha bor bilimmi, qanaqa ishlatishingizda. Kimdirda ko'p bo'ladi, lekin o'shani yarmini ham ishlata olmaydi. Kimdirda kam bo'ladi, lekin o'shani boricha ishlatadi. Ijtimoiy yoki emotsional intellekt degan narsa bor. Ya'ni ko'p kitob o'qiysiz-u, ammo masalan aynan ijtimoiy tomonlama yoki hissiyotlarni to'g'ri boshqarish tomonlama o'zingiz ustingizda ishlamagansiz va aslida hayotda bu narsa muhimroq. Yaxshilab e'tibor bergan bo'lsangiz, zo'r hazil qiladigan odamlar hayotda boshqa vaziyatlarda ham o'zlarini yaxshi tutishadi. Muammolardan tez va osonlik bilan chiqib ketishadi, ko'proq tanish bilishlarga ega bo'lishadi, ko'proq insonlarning e'tiborini o'zlariga qaratishadi va albatta qizlarga yoqishadi. Chunki qizlar hazil qilishni biladigan bolalarga ko'proq e'tibor beradi. Birinchidan, siz kulish orqali har xil negativ hissiyotlardan forig' bo'lasiz va ko'proq pozitiv o'ylashni boshlaysiz. Ikkinchidan, bu yigit sizni kuldira oldimi, demak u podarka bo'la olmas. Televideniyadagi ba'zi ko'rsatuvlar. Payshanba kuni xotin eriga qarab, dadasi, chudusiz bilmasdan siz ovqatingizni yeb qo'ydim-da. Eri ham bunday unga qarab, a xotin, meni yeb qo'yganim oldi, bu xichinma emas-u degan ekan. Yumor bu shunchaki kuldirish holati emas, balki o'zini ifodalash vositasi sifatida ham qabul qilinadi. Ya'ni siz shu orqali o'z muammolaringiz, tashvishlaringiz yoki shunchaki hayotiy qiziqishlaringizni yetkazib berasiz va xuddi shu tarzda yetkazib bergan boshqa odamlarni yaxshiroq tushunasiz. Masalan, hazilni yaxshi yoki yomonga ajratish unchalik to'g'ri emas, chunki hamma o'z hayot tarzidan kelib chiqib hazil qiladi va shunga yarasha o'ziga odamlar topadi. O'shaning uchun ham siz o'zingiz xohlagancha hazil qiling, xohlagan kitobingizni o'qing, xohlagan kinoyingizni ko'ring. Buni hech qanaqa yomon tomoni yo'q. Hech kim bu narsani tanqid qilishga haqqi ham yo'q. Shunchaki aynan mana shu fikrlashingizdan kelib chiqib, o'zingizga mos odamlarni topasiz. Dono, ruschalab aytganda mudriy odamlarni kuldirish qiyin, ammo u odamlar boshqalarni kuldirishga unchalik qiynalishmaydi va xuddi shuni aksi, soddaroq, oddiyroq odamlar boshqalarni kuldirishga qiynalishadi. Ammo ularni kuldirish juda ham oson. Aynan shuning uchun ham so'nggi paytda ko'plab blogerlar o'z videolariga ozgina quvnoqlik qo'sha boshlashdi. Chunki faqat jiddiy mavzuda g'amgin narsani tomosha qilish odam miyasini tez charchatadi. Orada yangi emotsiyalar va chalg'ish orqali ongimiz biroz dam oladi va o'ziga keladi. Ammo bu gapimdan keyin havaskor blogerchilar, "Men ham demak hamma joyga yumor tiqishim kerak ekan" deb har baloga hazil qo'shib tashlashlari kerak emas. Birinchidan, buni eplagan odam qilish kerak. Ikkinchidan esa hamma narsani me'yori bor. Bitta gapni ko'pchilik eshitgan bo'lsa kerak. Hazil bu tuzga o'xshaydi. Me'yorni bilsangiz, yaxshi chiqadi. Masalan, kamaytirsangiz yoki xudo ko'rsatmasin, oshirib yuborsangiz, dabdala bo'ladi. Buni to'g'ri his qilish uchun esa sizda albatta tajriba bo'lishi kerak. Ya'ni turli insonlar bilan muloqotga kirishish, ko'p kitob o'qish, har xil kontent tomosha qilish va o'zimdan o'rganish. Lekin kuldirish bilan kulgili bo'lishi orasida farq bor. Masalan, siz odamlarni rostdan ham mazza qilib kuldirishingiz uchun sizga
intellekt kerak. Ammo siz aytaylik beo'xshov, besonaqa ruschalab aytganda nuclear yoki niftem odam bo'lsangiz ham odamlar kulaveradi. Nu, siz zo'r bo'lganingiz uchun emas. Aynan sizni ustingizdan kulish qiziq bo'lgani uchun. Bu umuman boshqa narsa. Shuning uchun ham aytish shart emas, deyman, bitta o'rtog'im bor, hammani kuldiradi, intellekti yo'q deb. Bu odamlar uni ustidan kulishni yaxshi ko'rishi mumkin. Вот. Bolalar, go kezga o'ynaymiz. Go, nimadan? Yutqizgan sochini pushtiga bo'yidi. Davay. O'zi umuman inson kulgisi juda ajoyib narsa. Chunki biz faqat yaxshi hazil eshitganimizda emas, balki kutilmagan holatlarga tushganimizda ham kulamiz. Kimdir yiqilib tushsa, bosh nuri olsa, cho'chib ketsa, u yoqda aslida hech qanaqa yumor yo'q. Shunchaki miyamizni tabiiy reaksiyasi shunaqa ishlaydi. Biz uchun notanish holatlar doim miyamiz uchun kulgili. Yumor nimaga quriladi? Yumor qaysidir ma'noda sizni hayratlanishingizdan, ya'ni organizm qanaqa reaksiya berishini bilmay qolganda eng kutilmagan vaziyatda kulgu berib yuborishi aniq, chunki hali organizm qanaqa reaksiya berishini bilmaydi. Shuning uchun eng kutilmagan vaziyatda biz kulib yuboramiz. Amerikaning Maryland universiteti olimlari, rostdan ham sizga qiziqmi qaysi universitetligi? Xullas, shu olimlar inson kulganda tomirlardagi tromblar yo'qolib, qon o'tishi yaxshilangani, tomir yo'llari kengaygani va qon bosimi o'z maromiga kelganini aniqlashgan. Ko'p kuladigan odamlarda yurak bilan muammolar kam kuzatilar ekan. Nimaga? Chunki asrlar davomida o'rganib shu qarorga kelinganki, odam kulgan paytida stressni boshqaroydi. Ya'ni siz kulib stressdan xalos bo'lishingiz mumkin. Shuning uchun menimcha ko'p siqilib qolgan paytingizda kutilmagan holatda biroz tushkunlikka tushib qo'yasiz ham, beixtiyor kulib olishingiz mumkin. Nimaga? Chunki sizning miyangiz, sizning ongingiz sizga aytadi, "Sen chuqurlashib ketasan, jinni qolishing mumkin. Ko'p siqilma." deb. I kulgan paytingizda o'pkangiz mesela haqiqat yo'q o'zini chiqarib, ko'p miqdorda havo haydash boshlaydi va bu sizning yurak bo'shingiz to'g'riladi, undan keyin qon aylanishi, qon bosimi, davleniya hammasi joyiga keladi. Ko'pincha shunday bo'ladi. Ikkinchidan, o'zingizni tashlab qattiq tushib qo'yganingizda kutilmagan paytda beixtiyor kulib olasiz. Agar sizda ham shunaqa bo'lsa, kommentlarga yozing. Ja bu fikrlarimga qo'shilmasangiz, masalan, Joker filmini eslashingiz mumkin. Uni atrofdagi insonlar tushunmaydi. Nimaga hadib xingillayveradi? Bunga ko'p sabablar bor, lekin eng asosiysi uni organizmi stress bilan aynan shu tarzda kurashadi. Chunki uni boshqa iloji yo'q. Komiklarning ko'pchiligi ham hayotda aslida g'amgin bo'lishadi deb bekorga aytishmasa kerak. Bugungi videoyimizdagi markaziy mavzu yumor saviyasi va jamiyatga ta'siri. Da, bu juda ham qiyin tema. Masalan, yuqori darajada hazil qiladigan odamlarning hazilini faqat shunga o'xshagan yuqori darajadagi odamlar tushunadi va tabiiyki, aksincha dabdili, tualetni yumor qiladigan odamlarni ham o'ziga o'xshagan odamlar tushunadi. Endi o'zimizdagi hajviy yumoristik loyihalarga e'tibor bersak. O'zi bu iflos kuyov sizni mana bu tutingizga qiziqib uylanyapti. O'zi hamma sizni tutingizga qiziqadi. Ishonmasiz? Ochib ushab ko'rishingiz mumkin. Nimaga? Albatta, qabul qilish darajasi. Tijorat, soqqa, kommersiya. Ya'ni shu boy aytgan gapim. Masalan, biz o'rtoqlarimiz bilan haqiqatda zo'r hazillik qilamiz, balki sizlar ham dahshat hazillik qilarsizlar. Men ishonaman bu narsaga, chunki har bitta kurukda zo'r kulgili hazillik bo'ladi. Oila davrasida yaxshi hazillik bo'ladi, lekin siz uni borib birovga aytib bersiz, hech kim kulmaydi. Uni siz YouTube'ga yoki sahnaga olib chiqa olmaysiz. Dabdili bo'lgani uchun emas, uni tushuntirish qiyin bo'lgani uchun. Aynan shuning uchun ham ijodkorlar, yumoristlar hammaga baravar tushunarli bo'ladigan, hazm qilish yengil darajadagi yumorlarni olib chiqishadi. Aqlli hazil qilsa, hamma ham tushunavermaydi. Ular soqqa qilishi kerak. Konsertga 100 ta odam kelsa, 5000 ta odamga qaraganda albatta 50 baravar kamroq pul keladi. Masalan, men o'zim ham Telegram yoki Instagram kanalimga ozgina qiyinroq hazil qo'ysam, bir ham mashincha aqlli hazil qo'ysam, ko'pchilik tushunmadik deb yozadi va yana boshqa bir guruh insonlar, "Ey xudo, qanaqa joyda yashayapmiz? Nahotki odamlar shunaqa hazilni tushunmasa" deb xafa bo'ladi. Bu holatda kimnidir ayblash ham noto'g'ri, chunki xalq hayot tarzi shu-da. Masalan, og'ir ish kunidan charchab keladi, ish shu o'zi mingta tashvish, ruschalab aytganda napryazheniya, bosim bilan uyga keladi, yana bilim oladimi odam? Yana nimadir o'rganadimi yoki miyasini nimayadir qiynaydimi? Yo'q. U dam olishi kerak. U o'tirib qanaqadir maksimal darajada yengil qabul qilinadigan video ko'radi, gap eshitadi yoki oddiy mavzuda do'stlar bilan suhbatlashadi. Men o'zim ham boshida o'ylardim, nimaga mana shunaqa bachkana hazillik qo'yishadi, nimaga aqlli yumor qilish olmaydi deb. O'zim bir ikki marta qilib ko'rdim, odamlar tushunmagandan keyin g'alati bo'lib ketar ekansan kishi. Sen kulgili narsa qo'ysan, odamlar tushunmayapti, chunki ularni aqli yetmayapti bu narsaga. Va o'sha bachkana hazil qiladigan yumoristlarni ko'pi hayotda aqlli, zo'r hazilni qila olmaydi.
Lekin u bechoralar ham majbur tup bo'yicha hazil qilishga. Video davomida keltirgan misollarim Britaniya va Osiyodagi yumrlarning farqi. Britaniyaliklar bunaqa bachkana narsalarga kulishmaydi. Xitoylilar esa bunaqa darajadagi saviyali hazillarni tushunishmaydi. Da, hozir butun Xitoy uchun javob berib, Xitoy nomidan gapirgan deb qolishim mumkin. Albatta, u yoqda ham yaxshi hazillar tushunadigan va qiladigan odamlar topiladi. Bizda ham bor yaxshi hazil qiladigan va tushunadiganlar. Lekin bu butun xalq darajasida emas. Yana bir nozik taraf shundaki, qaysidir xonanda o'zini ashulasini yillar davomida qayta-qayta kuylab yuraveradi. To'yga borganda palonchaka ana ashulangizdan bitta bo'lsin deyishadi va u mazza qilib aytib beradi, odamni mazza qilib eshitadi. A yumor bunaqa ishlamaydi. Hazilkash, yumorist, komik bitta hazilni uzog'i 2 marta ayta oladi. Uzi 3-chi martasida odamlar kulmasligi mumkin. Shundan kelib chiqib yumoristlar ham ko'pincha sifat uchun emas. Son uchun ishlashadi. O'sha boy aytganimdek, ular bundan ham kuchliroq hazillar qila oladi, lekin u hazil ham babi bir marta aytiladi-da. O'shaning uchun ko'proq hazil qilaman, ko'proq odamlarning vaqtini ushlayman, ko'proq kuldiraman. Shuning uchun ham hozirgi paytda Vine, Sketch yoki miniatura kabi janrlar modaga kirgan. Nimaga? Chunki u yoqda siz ham kulish uchun ko'rasiz, ham qanaqadir hayotiy narsa olish uchun, masalan, u janoqa kulgili bo'lmagan taqdirda ham nimadir ma'nosi bo'ladi. Ya'ni qayta-qayta ko'ra olish. Hattoki o'zimni ko'p hazillarim ham aynan shuni ustiga qurilgan. Ya'ni ular aslida kulgili emas. Aslida ular hayotiy. Men o'zimni qanaqadir kuchli yumorist deb hisoblamayman-ku. Nu, mana videoyimni ko'rayotganda ko'p odamlar mazza qilib kuladi. Bizni o'zimizning dunyo qarashimiz bor va mana bu narsa biz uchun norma. Har bitta vayn mana shu normadan chiqish orqali bizni asosiy massani kulgusiga sabab bo'ladi va siz chegaradan bir marta o'tganingizda bu chegara endi yo'q. Va vaynerlar doimiy ravishda chegarani kengaytirib borishga majbur. Chilonzorga boraladi, qatortorga borib, bittasini ishlab olib. Ammeni o'g'limi senga kelin. Qachondir bu chegara shunchalik kengayib ketganidan uni bor yoki yo'qligi ham bilinmaydi. Shuning uchun uzoq yashaydimi vaynlar? Menimcha yo'q, bu hammasi bizning chegaralarimizga bog'liq. Ya'ni har bitta insonning o'zi uchun qo'ygan normalar. Chegaralariga. Bizdagi hazillarning eng katta kamchiligi bu bachkanalik yoki uyatsizlik emas, saviya. Chunki bachkanalik faqat bizda bor emas, u butun dunyoda bor. Ammo gap shundaki, boshqa davlatlardagi uyatsiz, so'kong'ich yoki bachkana hazillarda qanaqadir ma'no bo'ladi. Nimadir maqsad bilan qilinadi. Har doim ham bo'lmasligi mumkin, lekin asosan shunaqa. Masalan, Rossiyada bachkana deb hisoblanadigan Comedy Club'da ham absurd yumorda qanaqadir asos bor. Etilik ikkita o'rtoq ichib oldi va ularni ko'ziga har xil narsalar ko'rinishi boshladi. Bu sahna ko'rinishi bir tomondan kulgili, qaysidir tomonlama bachkana bo'lishi mumkin, lekin oxirida qanaqadir ma'no, mantiq bor va tomoshabin uni ko'rayotgan payti miyasida qanaqadir bu qatdan paydo bo'ldi degan fikr bo'lmaydi. Chunki ikkita ichib qotib qolgan odam ko'ziga nimadirlar ko'rinmoqda. A bizda bo'lsa totis hammaga yoqadi, bagajingiz katta ekan, xotinning o'zi ot, ko'zingizni qising kabi hazillar. Ularda hech qanaqa mantiq, hech qanaqa maqsad yo'q. Shunchaki kimnidir qatidir qotdi, kimnidir nimasidir kimgadir yoqadi, kimdir qatinidir nimadir qilish kerak. Ma'no, mantiq nimadir bilan bog'lanish umuman yo'q. Afsuski, odamlar bu narsani ko'rib kuladi. Ay, какая же это всё хуйня. Какой смысл? Тише, дядя Джуниор. Я больше не могу. Ya'ni o'sha odamlar jirkanib gapiradigan bachkana deb hisoblaydigan comedy club ham bizani yumorchali bachkana emas. Chunki ularda ham qanaqadir ma'no, qanaqadir mantiq, vazifa bo'ladi. Shaxsan mening fikrimcha, bunga asosiy sabab xalq. Agar juda o'ta ketgan bu darajada bachkana bo'lganda xalq shunchaki kulmagan bo'lardi va keyingi safar u konsertga bormas edi. Bizda bachkanalik deyilganda nimagadir ko'proq beldan pastdagi hazillar tushuniladi. Bu to'g'ri, o'sha yerga kirishi mumkin, lekin bu bachkanalik faqat shundan iborat degani emas. Beldan pastga qilinadigan hazillar davri o'tadimi qachondir? Bizga kerak emas bo'lib qoladimi? Yo'q, bu hazillar doim bo'lgan, bundan keyin ham bo'ladi. Ya'ni elementar choyxonada o'tirganda ham to'rt og'ayni, bu faqat bizning misolimizda choyxona, boshqa joyda boshqa og'aynilar, boshqa millatda yig'ilishganda ham bunaqa hazillar bo'ladi va bu hazillar doim bo'lgan. Masala boshqa joyda. Buni qachongacha katta sahnadan ko'rish mumkin bo'ladi? Normal jamiyatda bu balki har doim bo'lishi kerak, chunki inson o'zini didiga mos narsani tanlab ko'rishi kerak. Shuning uchun bu xuddi YouTube algoritmidagi, o'zingizga yoqadigan narsani ko'rishni boshlasangiz, sizga yoqmaydigan narsa shunchalik kamayib boraveradi. Lekin yumorga shunchaki hazil-huzil, xingir-xingir, ha-ha-ha qanaqadir past nazar bilan qarab bo'lmaydi. U aslida
juda ham muhim narsa. Bir qancha misollar keltiraman. Masalan, birinchisi daraxtda o'sgan spagettilar. 1957-yilda BBC Ticino shahrida Shvetsariya spagettisining hosili haqida qisqacha hujjatli film namoyish etdi. BBC teleboshlovchisi Richard Dumbleby jiddiy ohangda, hatto mart oyining so'nggi bir necha haftalarida ham spagetti yetishtiruvchi fermerlar kechki sovuqdan qayg'urayotganini, bu esa makaron hosilini yo'q qilmasligi, ammo tamga va narxga putur yetkazishi mumkinligini aytadi. Spaghetti cultivation here in Switzerland is not of course carried out on anything like the tremendous scale of the Italian industry. Filmda qishloq oilasining daraxtlardan uzun spagetti ugralarini yig'ib, ularni Alp tog'lari quyosh nurida quritayotgani tasvirlanadi. Tabiiyki, BBCga qo'ng'iroq qilib, spagetti butalarini qayerdan olish mumkinligini so'ragan yuzlab odamlar yangilik efirga uzatilgan sanani payqamagan edi. 1-aprel hazil shu qadar muvaffaqiyatli bo'ldiki, hatto BBCning ba'zi xodimlari ham bunga ishonishdi. Bu esa 1-aprel kuni hazil qilish uchun jiddiy ko'rsatuvdan foydalanish haqidagi tanqidlarga sabab bo'ldi. Ikkinchisi esa Vladimir Zelenskiy. Avvaliga KVNda, keyinchalik esa Ukraina mahalliy telekanallaridagi loyihalarda ishtirok etib, keyinroq Sluga naroda nomli komedik serialda bosh rolni ijro qiladi. Natija esa, da ko'pchilik aytishi mumkin, aslida bu uyushtirilgan, bu masonlarni yoki oligarxlarni yoki Amerikani katta loyihasi deb, lekin gap unda emas. Eng asosiysi shu inson yumor orqali xalqqa yaqinroq bo'lgan, ularni ko'ngliga kirgan va ularni mehrini qozongan. Hattoki uning hozirgi kundagi raqibi Vladimir Putin ham hazil qilishni yaxshi ko'radi. Putin hazillari haqidagi videolar YouTube'da juda ko'p ko'riladi. Shu to'g'ri seriyozmi? Xo'sh, nimaga Vladimir Vladimirovich bunaqa ko'p hazil qiladi? Chunki zamonaviy diplomatiyada yozilgan va yozilmagan qoidalar bor. Ularga ko'ra siz har qanaqa so'zni ham to'g'ridan-to'g'ri ayta olmaysiz. Shunda Valodya tog'amiz hazil yoki latifa orqali qog'ozga o'rab o'z fikrini tushuntiradi. Yumor shunchaki hazil-huzul yoki ha-ha-hi-hi emas, balki vaziyatni yumshatuvchi vosita sifatida ham ishlashi mumkin. Shuning uchun ham yigitlar qizlar bilan uchrashuvga chiqqaningizda uni ko'proq kuldirishga harakat qilinglar. O'shanda birinchidan oradagi noqulaylikni yo'qotasizlar, ikkinchidan yaxshiroq ko'rinasizlar. Lekin bu yerda ham me'yorni bilgan yaxshi. Bo'rttirib yuborsanglar albatta bachkani bo'lib ko'rinib qolishingiz mumkin. Xo'sh, videoni boshidagi savolga qaytadigan bo'lsak, yumor jamiyatga ta'sir qiladimi yoki aksincha, jamiyat yumorni shakllantiradimi? Biz juda ham ko'p o'rganib bitta xulosaga keldikki, asosan jamiyat yumorni shakllantiradi. Asosan xalqqa qarab shunga yarasha hazillar paydo bo'ladi. Lekin bu ham har doim faqat bitta tomonga ishlayvermaydi. Faqat jamiyatda ayblash to'g'ri emas. Masalan, yumoristlar, prodyuser yoki rejissyorlarning o'zi ham buni ustida ishlashi kerak. Ammo ishlashmaydi. Chunki bundan kamroq soqqa keladi. Buni kamroq odamlar tushunadi va ko'p odam qabul qilmaydi. Yo'q, aslida saviyali yumorni tushunadigan va uni qabul qiladigan insonlar ham bor. Da ko'p emas, lekin yetarlicha. Masalan, internetdagi memlar, qiziqarli videolar, insonlar yozayotgan kommentlar, masalan, Avaz Olimov klipidagi yozilgan kommentlarning o'zi juda ham ko'p so'zimga isbot bo'ladi. Yaxshi hazil tushunadigan odamlar ko'p. Ular asosan yoshlar, ya'ni yangi avlod. Orada bitta yo'qotilgan avlod tinobatga olmasa, hozirgi yoshlar ancha muncha rivojlangan. Ba'zilarning fikricha, o'zbek yumori o'lgan, boshqalar bo'lsa, uni trik deb hisoblashadi. Bundan kelib chiqadiki, bizani yumor. O'zingiz chakkaga taqdi. Men bilan yarishganman maqsad. Yo nomi chiqadi. Hammasi to'tirgan qinadi. Shrodinger yumori. Tez kunda. Chut isib ketdim bor. Ssenariy yozish paytida bitta narsani tushunib yetdimki, bu safar ham juda katta mavzuga qo'l urib qo'yibman va hammasini to'laligicha tushuntirish uchun ko'p vaqt va kuch ketadi sizdan ham, mendan ham. O'shaning uchun videoni oxirida qolgan mavzularni qisqa qilib o'zimni stilimda tushuntirib beraman. Masalan, bu bir. Ikkinchidan esa усталые игрушки, книжки.
Huh, qo'ldan kelgancha qisqa va lo'nda qilib tushuntirishga harakat qildim. Albatta, like bosib qo'yishingiz kerak bu narsa uchun. Xullas, bu mavzu haqida qancha ko'p gapirsak, shuncha kam. Albatta, bilaman, hammasini bitta videoga sig'dira olmadim va va'da beraman, qachondir, balki yaqin orada bu videoni davomini ham chiqaraman. Agar yetarlicha like va izohlar yig'sak. Bu safar ham qo'ldan kelgancha qiziqarli va eng asosiysi muhim mavzuni yoritishga harakat qildik. Qanchalik qo'limizdan keldi yoki yo'q, buni albatta siz izohlarda o'z fikrlaringiz orqali bizga yetkazib berasiz. Har doimgidek kunduzingiz sog' bo'ling, salomat bo'ling, ehtiyot bo'ling.